tartib bo'yicha temir daftarga moddiy yordam hamda ko'makka muhtoj bo'lgan oilalar kiritiladi. Ayollar hamda yoshlar daftariga esa bu yerda fuqarolar nazar tutiladi. Shu bois ham mazkur ro'yxatlarni yuritilish holatlarida agar temir daftarda oilalar haqida gap ketadigan bo'lsa, yoshlar hamda ayollar daftarida aynan muayyan bir shaxs haqida gap ketadi. Agar temir daftariga kiritilgan oila a'zosi ayol kishi yoki bo'lmasam 18 yoshdan 30 yoshgacha davrdagi yosh hisoblansa, aynan ular tegishliligicha ayollar daftari hamda yoshlar daftariga kiritiladi, temir daftar ro'yxatidan chiqariladi. Misol uchun bir oilaning 3 nafar a'zosi aynan mana shu ro'yxatlarga kiritilgan bo'lib, ularning bir nafari 30 yoshdan erkak hisoblansa hamda ishsiz hisoblanadigan bo'lsa, u temir daftar ro'yxatidagi oila a'zosi hisoblanadi. Agar aynan mana shu oilaning 30 yoshgan a'zosi ayol kishi hisoblansa hamda uning bir qancha muammolari aniqlangan bo'lsa, misol uchun moddiy yordam, tibbiy yordam, huquqiy yoki psixologik yordamga muhtoj ayol bo'ladigan bo'lsa, lekin oila boshlig'i temir daftarga kiritilgan bo'lsa, bu ayol 30 yoshdan oshganligini hisobga olgan holatda bu fuqaro ayollar daftariga kiritiladi. 18 hamda 30 yosh oralig'idagi barcha fuqarolar yoshlar daftariga qayd etiladi. Yana shuni ta'kidlab o'tish joizki, temir daftarning yuritilishiga O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiy taraqqiyot hamda kambag'allikni qisqartirish vazirligi, ayollar daftariga mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, yoshlar daftarining yuritilishiga esa yoshlar ishlari agentligi mas'ul hisoblanadi. Ayollar daftari hamda temir daftarning farqi quyidagilarda ifodalanadi. Ayollar daftarining predmeti bu 30 yoshdan oshgan ehtiyojmand bo'lgan barcha toifadagi ayollar hisoblanadi. Temir daftarning predmeti esa moddiy yordam hamda ko'makka muhtoj bo'lgan oilalar hisoblanadi.